Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Mendirma reality show'si 4-chi mavsum 2-chi sonimiz. Biz boshladik. Assalomu alaykum aziz hakamlar hayati. Sizlar bilan bugun yana ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi sonimizdan nimalar kutilmoqda hakamlarimiz hayati tomonidan? 4 nafar ishtirokchimiz qoldi va o'ziga ishonchi juda ham baland. Jasorati yuqori bo'lgan yigitlarimiz qoldi. Nazira opa, bugungi sonimizdan nimalar kutmoqdasiz? O'tgan safargi soni shu darajada qiziq bo'ldiki, mana Nilufarxon o'tgan safar ishtirok eta olmadilar, bular uyda ishtirok etdilar, kuzatuvchi sifatida, ya'ni kuzatib bordilar va biz telefon orqali muloqot qilganimizda shuni aytib o'tdilarki, hatto ishtahalari qitiqlanganidan o'sha aynan ishtirokchilarimiz tayyorlagan taomlarni, ya'ni baliq qo'g'iribdilar hamda tovuqni ham qo'g'irdingiz. Qo'g'iribdilar-da. Bu degani ko'rsatuvlarimiz nafaqat tomoshabinlarga, balki hakamlar hay'atida ham nima deydi, nimalargadir yaxshi narsalarga turtki bo'lmoqda. To'g'rimi, Nilufar? Da, ko'rsatuvlarimiz, har bir ko'rsatuvlarimiz kundan-kunga oshib boryapti. Bolalarimiz shijoatlari juda ham oshib boryapti. Qo'lidan nima deydi, hamma narsa kelyapti. Men xursandman bolalarga. Bu ko'rsatuvda omad tilayman. Aynan qaysidir yigitimizni lider sifatida ko'ra oldingizmi? Birinchi sonimizni ko'rgandan keyin. Ko'rdim. Ko'rdingiz, lekin buni oxirida aytasiz. Oxirida, inshaalloh. Rahmat. Elbek aka, bu sonimizda yigitlarimizga qolgan shartlar juda ham qiyin shartlar qoldi va yigitlarimiz qaysi birlari shartlarni uddala olmaydi va bu sonimizni tark etishadi deb o'ylaysiz? Menimcha shu shartlarga monand yigitlarim o'z ustida ishlab, o'ziga bo'lgan ishonchi, harakatlari tayyor bo'lishi kerak. Hamma narsaga menimcha men shu Abdulaziz degan yigitni birinchi o'rinni oladi deb hisoblab turibman. Meni ham bilmadim. Tark etuvchi kim bo'ladi? Sizningcha taxmin. Buni bilmadim. Qo'l yigitlarimiz kuchlari qaysidir ma'noda teng turibdi hozirda. Shu sababli hakamlarimiz hayot ham, balki Nilufar opamda qandaydir taxmin bordir, lekin qolganlar ikkilanishmoqda. Bugungi sonimizni tark etuvchi ishtirokchi ne ko'rishdi? Bilmadim hali yigitlarimizni. Nima deydi, kimdir yutadi, kimdir yutqizadi degan fikrga borganim yo'q, chunki ko'rsatuvni men aytdim-ku yuqorida o'tgan sonda, agar esingizda bo'lsa, men o'zimni rejimimni aniqlab bo'ldim. Lekin siz esingizdan chiqardingiz, men hurmatli boshlovchi, albatta so'rang. Meni qarashim bilan, demak, g'olibimiz to'g'ri keladimi? Bu albatta mavsum o'sha yakunida. Hozir menimcha bugun ko'rsatuvni Obidxo'ja tark etadi. Chunki Obidxo'jada gaplarida, harakatlarida qat'iyatlik sal boshqalarga nisbatan kamroq. Erkinlik, o'zlariga umuman yigitlarimizni o'zini tutishi ham u o'ziga bo'lgan ishonchiga bog'liqdi. O'shaning uchun mana shu narsada men Obidxo'jada sal pasivroq holatni o'ziga bo'lgan ishonchni kamroq deb bildim. Bu endi hali yigitlarimiz yosh, bu juda ham bir muammoli narsa emas, hali hayot oldinda. Muhimi jamiyatimizga foydasi tegadigan er yigitlar bo'lsa bas. Bu faqatgina bir reality show. Rahmat. Ko'ramiz endi Nilufar opaning taxminlari qanchalik to'g'ri chiqadi. Bu ko'rsatuvimiz so'ngida ma'lum bo'ladi va biz ko'p kuttirmagan holda bugungi ishtirokchilarimizni va qahramonlarimizni taklif qilamiz studiyamiz markaziga. Mendirma reality show'si 4-chi mavsum 2-chi son ishtirokchilarini sahnamiz markaziga taklif qilamiz. Marhamat! Obidxo'ja Musoxo'jayev 2000-yil Toshkent viloyati Zangiota tumanida tug'ilgan. Hozirda kichik tadbirkorlik bilan shug'ullanadi. Saidahmad Umarov 2000-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Hozirda bloger va qo'shiqchi. Ahmedov Oybek 1997 yil Namangan viloyatida tug'ilgan. Hozirda xonanda. Qiziqishlari qo'shiq kuylash. Oilasi bilan vaqt o'tkazishni yoqtiradi. Gafurov Abdulaziz 2000-yil Toshkent shahrida tug'ilgan. Hech qayerda o'qimaydi. Hozirda avtoblogerlik bilan shug'ullanadi. Xush kelibsizlar yigitlar, sizlardagi ishonchni chiqishingizdan avval hakamlarimiz sezib bo'lishdi va bugun barcha tayyor, to'g'rimi?
Oybek, ikinci sonumuzda bizde judayam qiyin shartlar qolgan. Hammasiga tayyorsiz? Tayyormiz. O'rtada chiqib ketish yo'q. Men epla olmadim, bo'lmasa ekan degan gaplar umuman bo'lmaydi. Bo'lmaydi, xudo xolasa. Said Ahmad, sizda ham xuddi shunaqa. Xudo xolasa nasib qilsa 3 taligacha ham kirishga harakat qilamiz. To'p 3 talikka harakat qilyapsizmi? Yo'q, chunki bular ham kuchli ekan. Shunga. Obidxo'ja, bugungi sonimizda har qanaqa shartga tayyorsiz siz ham, to'g'rimi? Albatta, albatta. Birinchi o'ringa qat'iy. Qarordan hali ham umid uzilmadi birinchi o'ringa. Albatta, birinchi o'ringa faqat. Qo'yil, unda Abdulaziz, bu sonimizda hamma alohida-alohida shartlarni bajarishadi. Jamoaviy shartlar bo'lmaydi. Hop-hop bo'ladi. Siz o'zingiz qo'lingizdan jamoasiz ham nimadir kelishini isbotlashingiz kerak bugun. O'zi aslida mana mana shu narsani men xohlaganman. Ya'ni jamoaviy ish bo'lmasligini xohlaganman. Unda yigitlar tayyor bo'lsa, biz raqam tanlashga o'tamiz. Marhamat. E'tiborimizni monitorga qaratamiz va birinchi bo'lib Oybek Ahmedov o'zlari yoqtirgan yoki tavakkaliga raqam tanlaydilar. Marhamat. 7-chi raqam. 7-chi raqam. Cristiano Ronaldo to'p suruvchi raqamni tanladilar Oybek Ahmedov. 7-chi raqam tanladingiz, lekin bu raqam sizga qiyinchilik tug'dirishi aniq, chunki bu raqamda ancha-muncha jismoniy kuch kerak bo'ladi va 7-chi raqam ostida yashiringan shart og'ir va qo'pol o'tinlarni yig'ib bog'lash sharti. Tayyormisiz? Tayyormisiz? Unda marhamat, Said Ahmad Umarov. 7-chi raqam. Yaxshi tanlov bo'ldi, birinchi raqam. Lekin yana bir marta sizga imkoniyat beraman shartni almashtirishga, raqamni almashtirishga, chunki bu yerda berkitilgan raqamdagi shart sizga ancha-muncha qiyinchilik tug'diradi. Davita qiyin shart ko'ringlar, oson ish bo'lmaydi. Qoyil, fikrlarida qoldilar Said Ahmad Umarov va sizga elektrik vazifasida ishlash sharti tushdi. Oldin bo'lganmi elektrikli qilganmisiz? Eng yoqtirmaydigan kasbimni ichiga kirdi. Yana bir narsani eslatib o'taman. Xato qilishga haqingiz yo'q, chunki elektrik umrida bir marta xato qiladi. Marhamat, Obidxo'ja. Raqam tanlang. 5-chi raqam. 5-chi raqam. 5 bo'lsin. 5-chi raqam. Xo'p, barcha ishlaringiz 5 bo'lsin deb 5-chi raqam tanladingiz va bu raqam ostida yashiringan shart doktordan qo'rqasizmi? Ukol qilishsa qo'rqamiz. Qondan, ukoldan qo'rqasiz? Qondan. Yaxshi, qon. Xo'p, unda sizga tushgan shart birinchi tibbiy yordam ko'rsatish sharti. Umuman notanish bo'lgan. Hech kimga yordam bermaganmisiz umringiz davomida? Yo, hech kim yordamga muhtoj bo'lmagan ekan mana oldinda. Siz atrofingizdagi insonlar yordamga muhtoj bo'lmagan. Albatta, hamma sog' bo'lsin, salomat. Qo'yil, xo'p, Abdulazizga o'tamiz va Abdulaziz o'zingizga yoqqan sonni tanlang. 17-chi tanlayman. 17-chi raqamni tanladingiz va 17-chi raqam ostida tayyorlab qo'yilgan shart bizni ko'rsatuv sizni ancha-muncha vazn tashlashingizga yordam beradi degan umiddaman va bu shart yong'in holatida tezkor taraddud ko'rish sharti. Menimcha, agar yong'in bo'lsa, yong'inda qolganligi qiyin bo'lsa kerak, men borsam. Yo, yong'in holatiga tezkor taraddud ko'rish bu yong'inni o'chirishdan ham ko'ra qiyinroq shart, chunki juda ham tezkorlik talab etiladi va sizga vaqt beriladi va o'sha vaqt ichida barcha taraddudni ko'rishingiz kerak bo'ladi. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Xo'p, yigitlarimiz shartlarni tanlab bo'lishdi. O'zlariga yoqqan son ortida yashiringan shartlar yigitlarimizga berildi va hakamlarimiz hay'ati qaysi ishtirokchi o'ziga berilgan shartni to'liq bajaradi deb o'ylaysiz? Nazira opa, marhamat. Hozir hammalarini eshitib turibmiz. Doimgidek ham ishtirokchilarimizda bo'lgani kabi bularda ham qat'iylik, o'ziga ishonch albatta yuqori, chunki bizani ko'rsatuvimiz ishtirokchilarda boshqacha bo'lishi ham mumkin emas. Menda o'sha Abdulazizni kayfiyat bilan ishtirok etishlari menga juda ham yoqyapti loyihamizda. O'zi aslini olganda bizni mana shu sahnamizda turgan har bir yigit biz uchun g'olib deb bemalol ayta olamiz. Hammalariga bir xil omad tilaymiz. Rahmat. Elbek aka, sizning fikrlaringiz. Menimcha birinchi sondan ko'ra ancha qiyinroq shartlar tushdi yigitlarga. Bu o'yinda omad ham ko'p narsaga omadga ham bog'liq bo'ldi hozir. Menimcha Oybek bu shartda yutib chiqsa kerak. Chunki
Oybek'e düşken şartke mutakas buluş gereğimiz. Bunu hayatta kub adam kıyam bulup çıkan, mutlun yazış. Peki bulardı, kiyingilerdi şartları, ama sizce mutakas buluş gerek. Lekin o'tin yig'ib bog'lash ham aynan aytilgandek qilib bog'lash menimcha oson emas. Sizning fikringizga qarshi fikr meniki, aynan Oybek menimcha uddala olmaydi degan fikrdaman. Yana bilmadim. Bu mening tushuncham. Lekin boya aytdingiz, elektrik bir marta xato qiladi. Bu birinchi yordam kursatishga ko'rsatmaganman deb aytib turibdi. Buni lekin maktabda o'qitadi. Birinchi yordam ko'rsatishni. Fanda biologiya fanida yo odam anatomiyasi yoki fanda o'qitgan bizani o'qitgan. Bular nazariyada emas, menimcha amaliyotda qilib ko'rmaganman deb aytishdi shekilligi. Endi o'qigan bo'lsa ko'z oldiga keltirib qolar. Buni sharti ham lekin qiyin juda. Doxonasi ko'rasi shartda a'lo darajada bajar. Yong'inga tayyorgarlik ko'rish ancha qiyin. Ayniqsa issiqning kunida. Ko'rsatuv boshida fikr so'raganda Abdulaziz o'rin olardi. Yaxshi bajaradi deb aytgandim. Shartdan keyin Oybekka o'tib ketdim. Ko'rsatuvlarimiz oldingi ko'rsatuvdan ko'ra qiziqarli va murakkab bo'lib boryapti. Endi yigitlarimizga omad tilaymiz. Nima deydi? Albatta, bugungi shartlarimiz hozir men ham o'ylanib, yigitlarga qarab turman, juda ham noan'anaviy, antiqa shartlar. O'shaning uchun nima desam ekan? Muhimi qo'rqish kerak emas. Qila olmasanglar ham hech qissa yo'q. Konvert ichiga ismingiz yoziladi, boshlovchiga taqdim etiladi. Ko'rsatuvni tark etasizlar. Bo'ldi, hech qanaqa yomon tarafi yo'q. Lekin albatta astoydil bo'lishlaringiz talab qilinadi. Bu ertangi hayotlaringizda ham juda ham muhim narsa. Hammalarga omad. Hammalaringizga rahmat. Hakamlarimiz hayati sizlarga omad tilashdi va men o'zim juda ham qiziqib ketyapman shartlarga. Har doimgidek Javohir bular bilan birga shartlarni bajarishga yo'l olishadi va biz hakamlar hayati bilan birga onlayn ravishda ularni kuzatib boramiz shartlarni bajarishini. Mendirman Reality Show'si 4-chi mavsum 2-chi son biz shartlarni bajarishga yo'l olamiz. Shartimizni ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Sizga bir nechta savollarim bor. To'g'risini ayting, Mendirman Reality Show'sida qiynalmadingizmi? Hozircha qiyinchilik unchalik bilingani yo'q, lekin kutilmagan shartlar juda ham ko'p bo'lyapti. Hozir sizga bilasizmi qanaqa shart tushgan? U bu insonga tibbiy yordam ko'rsatganmisiz hayotingiz davomida? Bugungi kungacha yo'q. Hozir mana bu qutucha tibbiy yordamlarni, bu narsa nima deyiladi? Plaster deyiladi. Bu-chi? Spirt. Bu qaychi. Bu hamma biladi paxta. Adashmasam bin. Tushunarli. Bizda demak hamma narsa bor, hamma sharoitlar bor. Siz hozir tasavvur qilasiz. Sizga 2 daqiqa vaqt beraman. Meni mana bu yerim yorilgan tasavvuringizda. Buni 2 daqiqa ichida o'rab tayyor qilib, chiroyli tibbiy yordam ko'rsatishingiz kerak bo'ladi menga. Biz boshladik. Vaqtimiz ketyapti. Hozir hoja tezlashamiz. Bizga bin kerak bo'ladi, adashmasam. Yoshligimizda boshimizni ko'chada yorganimizda. Mana shu boshingiz qanday qilib yorgansiz? Shuni bir tushuntirib bersangiz. Chalatish boshlandi. Qanday? Yo'lagan bizni. Hozir vaqtimiz ozgina qoldi. 1.5 daqiqa vaqtimiz qoldi. Yapamiz. Qo'ldan kelgancha harakat. Ivan Vasilyevich qilib qo'ymasangiz bo'ldi buni. Yapamiz. Albatta men professional emasman bu sohada. Chunki bilindi mana quloqim kirib ketib qoldi ichiga. Hozir chiqarib qo'yamiz. Bu quloqlar kerak. Yetib bermadingizmi yoshingizda qanaqa yig'ilgansiz? Shu yoshlikda bolalar bilan o'ynab, nima o'ynab? Shoqlik qilib. Shu adashmasam yoshligimizda g'ish urib o'yini bo'larmidi? Shunda bir-birimizni poylab qo'ygan joylarimiz ham bo'lgan. Shuning uchun
Aksanalar azgina qoldi. Meningcha 30 soniya vaqtimiz qoldi. Yo'q, quloqim kesormi yana? Yo'q, unaqa niyatim yo'q. Hop. Yigirma soniya vaqtimiz qoldi. Tayyor. Ha? Va boshlaymiz. Stop. Tayyor. Bizda 6 soniya vaqtimiz qoldi, lekin bular oldinroq bajardilar. Adashmasam yaxshi chiqdi degan umiddaman. To'g'ri, chunki o'zim ko'rganim yo'q. Bu narsani qiynalmadingizmi? Biroz qiyin bo'lish uchun birinchi marta shu taxminan shu yoshdagi voqealarni eslang. A, bu hali birinchi martami? Ha. Birinchi martaga o'xshamadi, lekin qo'lingizdan ancha-muncha narsa kelar ekan. Mana mana bu yerda spirtlar qo'yib, yumshoq bo'lib turibdi. Qanaqadir to'g'risi o'zimga yoqdi. Endi buni o'zim hal qilmayman. Hakamlar hay'ati a'zolari o'tiribdilar. Ular baribir sizga baho beradilar. Biz keyingi shartga yo'l olamiz. Abdulaziz, sizni ko'rib turganimizdan baqvalatda xursandmiz. Chunki zo'r qilib o'zingizni ko'rsatib kelyapsiz. Qiyin bo'lmayapti mi shartlarimiz? Yo'q, menga juda ham qiziqarli bo'lchaldi. Hech qanaqa qiyinchilik tug'dirayotgani yo'q. Hozirgi shartimiz nima bo'lishini bilasizmi? Yo'q, bilmadim, surpriz bo'pti buni. Favqulodda vaziyatlarda, ya'ni yong'in chiqsa, siz qanday qilib yordam bera olasiz? Bilmadim, odamlarni ochib ketamiz, sochimizdan ham tarqatib ketamiz. Aynan mana shu shart sizga tushgan. Ya'ni siz uchun maxsus mana shlankalarimiz bor. Sizga 3 daqiqa vaqt beraman. Mana shu shlankani shu yerga uzun qilib yoyasiz va tezlik bilan yig'ib shu yerga joylashtirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. 3 daqiqa. 3 daqiqa vaqt beriladi sizga. Mana hozir daqiqamizga kiramiz. Marhamat. Biz boshladik. Abdulaziz, matematikani yaxshi bilasizmi? Matematikani 2 kere 2. 2 kere 2. 4 kere 6. 4 kere 6 bo'lsa 6. Abdulaziz, eng yoqtirgan qo'shig'ingiz? Qaysi bolaligim qo'shig'imidi? Bitta mana shuni aytib bering. Bolaligim qo'shiq emas. Hamma qo'shiqlari. Qaysi biri? Ko'p ko'p qo'shiqlar hozir aytardim. Faqat to'g'ri tanlang, to'g'ri qilamiz. Albatta. Uralib ketdi. Vaqtingiz ozgina qoldi. O'zingizga o'zingiz qiyin qilyapsiz. Bizda soat millari 1.5 daqiqa qoldi. Abdulaziz, tezlashamiz. Eng yoqtirgan davlatingiz qayer? Vaqtingiz juda ham ozgina qoldi. Stop. Stop. Vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi. To'xtaymiz. Bo'ldi, Abdulaziz. Mana yarim yo'lda qolib ketdi. Yarim yo'lda mana vaqtimiz nihoyasi yetdi. 1 soniya qoldi. Baribir ulgurmasdingiz. Ha, yopamiz. Shartni 3 daqiqa beruvdingiz-ku? 3 daqiqa bo'ldi. 3 daqiqa bo'ldi. Ha, 1 soniya yetmay qoldi. Shu bilan o'z nihoyasi yetdi bizning shartimiz. Qalay bo'ldi, charchamadingizmi? Zo'r, juda ham qiziqarli bo'ldi. To'g'risi men endi buni har kuni yoyib, buni yig'ib yurganim yo'q. To'g'ri. Birinchi kun, ya'ni birinchi marta buni yoyib shunda birgalikda yig'dim. Chunki bu Menderman reality show'si, bu yerda siz o'zingizni ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Qanaqa martligingiz, ya'ni chaqqonligingiz, hammasini ko'rsatishingiz kerak bo'ladi. Endi biz hal qilmaymiz. Endi hakamlar hay'at a'zolari o'tiribdilar. Bular hammasi. Undan keyincha hal qildim. To'g'risi, yoygandan keyin bu o'ralib qoldi. O'shanga ma'rifatni vaqt yo'qotib qo'ydim. Bo'lmasam, buni tez-tez o'rab tashlagan bo'lar edim. Mayli, nima ham deymiz. Sizga omad tilab qolamiz. Rahmat. Biz keyingi shartga yo'l olamiz. Aziz do'stlar, bizda navbatdagi shartimiz Oybek aka juda ham qiziq. O'tirlarni terishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni mana shu qopni ichiga. Nima deb o'ylaysiz? Qiynalasizmi, qiynalmaysizmi? Endi bilinglar, to'g'risi 2 yil oldin Koreyada ozgina ishlaganimiz shunaqa chiqyapti, to'g'risi. Endi hozir bilmayman. Oybek aka, sizga 2 daqiqa vaqt beraman. Mana, ko'rishingiz mumkin. Va biz boshladik. Mana, ketdi. Oybek aka, bu bog'cha boshqa deb tez aytishini aytib beringchi. Bu bog'cha boshqa. Tezroq faqat. Bu bog'cha boshqa. Tezroq faqat. Ozorroq yo'q aka.
Bo'pti, buvisini olib tashlaymiz. Bog'cha boshqa, bog'cha boshqa, bog'cha boshqa, bog'cha boshqa deb tez aytib beringchi. Bog'cha boshqa, bog'cha boshqa, bog'cha boshqa, boshqa. O'zimizdan aka, Oybek aka ham 5 ta shib qo'yadilar. Oybek aka, vaqtimiz juda ham ozgina qoldi. Siz ulgurmayapsiz. Bilaman, havo issiq. Lekin siz harakat qilishingiz kerak bo'ladi, chunki bu Menderman reality show'si. 3, 2, 1. To'xtaymiz. Bo'ldi. Afsuski vaqtimiz tugadi. Vaqt tugadi. Qanday bo'ldi Oybek aka? Issiqda. Shartlar qiyin bo'lmadimi? Qanday bo'ldi taassurotlar? Shartlamangiz ham yoqdi, ulgurmadim, to'g'risini olaman, lekin qo'ldan kelgancha mana o'rtoqlar. Qoppa yarimini to'ldirib qo'ydim endi buni. Endi albatta bahoni men emas. To'g'ri. Mana bu yerda kuzatib o'tirgan hakamlar hayotimiz qo'yib beradilar. To'g'ri. Va biz shu bilan shartimizni o'z nihoyasiga yetkazamiz. Bizning navbatdagi shartimiz juda ham qiziq Saidahmat va qo'rqinchlik. Mana bu uskuna sizga, siz mana shu joyni, ya'ni bu yerda juda ham katta to'k bor, bularni hammasini yig'ib o'z holiga keltirib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bundan ikkita. Hayotim davomida shu ish qilmaganman. Hozir endi birinchi marta qilmoqchi. Qo'yaman, endi ilohim to'k ko'rmasin. Chunki o'zim ham qo'rqaman bu yerda. Ko'rsatuvlardan assalomu alaykum yetib oling, onam yo'llarga assalom ham bora oling. Ya xudo xolis hammasi zo'r bo'ladi. Sizga 3 daqiqa vaqt beraman. Buni bu 3 daqiqa vaqt ichida siz hammasini qilib bo'lishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni bizda vaqt boshlandi. Bizda vaqt boshlangan, Saidahman, iloji boricha tezroq bo'lishga harakat qiling. Joniga ham ehtiyot bo'lib turing. Qo'rqmang, axir bu Menderman reality show'si. Mendermanda o'zi shunaqa qiyin-qiyin shartlar bo'ladi. Chunki o'zim ham bu Menderman ko'rsatuviga qatnashganman va birinchi o'rinda qo'lga kiritganman. Yo'q, birinchi o'rinni olganman. Bizda vaqtimiz juda ham ozgina qoldi. Sizda yana bitta bor, buni tezlashishingiz kerak. Saidahmat. Yana bor. Shu joyida bitta qo'shiq aytib bersangiz zo'r bo'lardi. Ya'ni biz sizdan nimani so'rab qolamiz? Munisa Rizayevaning qo'shig'idan. Bitta bizga xirgoy qilib bersangiz. Qaray baxman. Qaysi qo'shig'ini aytib bersangiz? Aha. Ay, rahmat, nima bo'lyapti? Vaqtimiz tugayapti. Bizda 1,5 daqiqa vaqtimiz qoldi. Saidahmat, tezlashamiz. Qo'shiq kutyapmiz sizdan. Ketasan uzoq, nega jonim uzoq? Men kutaman seni, manzil nega yo'q? Tun ham o'zing qora, tun ham o'zing feroq. Hayolimda yolg'iz, o'zing bo'lding qiynoq. Sog'inchlarim paydo, paydo yuragimda. Bir sen bo'lsang jonim, mana hayotimda. Saidahmat, siz qayerda bitirgansiz? Shu savol juda ham qiyin edi. San'atda o'qigansiz. Biz ikkinchi joyimiz, Saidahmat, tezroq bo'lamiz, chunki 1,5 daqiqa vaqtimiz qoldi. Bu ikkitasi ekan. Endi bu baribir Menderman reality show'si. Bu yerda odam o'zini ko'rsatishi kerak bo'ladi. Chunki o'zim ham qatnashganman, Saidahmat, va birinchi o'rinda qo'lga kiritganman. Faqat tezroq bo'lishimiz kerak. 1 daqiqa vaqtingiz qoldi, Saidahmat. Tezlik bilan. Eng yoqtirgan kinoingiz qaysi? Tomshanti. O'zbek kinolari yoqadimi? O'zbek kinolaridan. Saidahmat, shu epizodini bitta mana shu kameraga qarab o'ynab bering. Chunki siz har holda Shohruh Xonning muxlisisiz. Shohruh Xonning joy rolini emas, ashlasini etib o'xshatib harakat qilaman. Qani marhamat. Tasi tahe dil ko basi tahe mujhe terane bas tere nahi tahi te bas tahe guru ki jahote teh basi rehte keh jaise om shanti ho. Vaqtimiz bo'ldi Saidahmat. Vaqtimiz bo'ldi. Vaqt tugadi, vaqt tugadi.
Kale Said Ahmet kıynalmadınız mı? Çünkü kurdum korku kollarınızı kaltırarak duruyoruz. Yok, tokurmadı, ben kıynalışamadı. Böyle de yakışırlar ki, eğer tokurmadığında bu işle kumma kolum oluyor. Olmazsa ikinci, ne ki yakışırlar. Çünkü bu korkuzdan şu diğer kum narsam ama seviyorsun. Bu ne kadar işle kalamadım, hiç oynamayalım. Ve oynamayan narsa böyle de hayal şunu. Albatta bahane menemez. Bu yerde kuzatı barıyorken hakemler hayat azoları sizge baha beradılar. Va biz qaytib keldik, shartlarni bajarib, yigitlar charchamagan holda yetib kelishdi degan umiddamiz, to'g'rimi? To'g'ri. Lekin ancha-muncha qiyin bo'ldi bu safar yigitlarga. Men o'zim ham onlayn ravishda kuzatib turdim ularni. Xo'p, bajarilgan shartlar bo'yicha ko'nglingiz to'ldimi Nilufar? Menga juda ham Said Ahmadni ishlash yoqdi. Qizimni shu yigit juda ham yoqdi menga. Kulüp durup işlerini bitirip yürüp diledi. Oybek otunu yugur uğurup, kıdır uğurup aflarını ketsiz kogelerini bilmediler. Kudikyanın koyu ki nümadiydi, yugur işki çıkan diye uzlarını tuttular. Abut Hoca nümadiydi, bana hayretlendirip attılar. Çünkü şu yigit şu sefer çıkıp gitti deyip oylaganiydim, lekin fikrimden qaytib qoldim. Adashayotganmiz de bize ham baholayotgan de. Şunun için Abdulaziz shaxslari bilan harakatlari sal bir-birlariga to'g'ri kelmay qoldi. Nu, lekin pozitiv ishtirok etyaptilar. Berilib ishtirok etyaptilar yurakdan. Bu sezilib turibdi. Muhimi nima desam ekan, yigitlarimizni shu kulib turishini o'zi haliga qaytmasdan harakat qilayotganligi o'zi bizga nima deydi, hakamlar uchun e'tiborli hol, chunki ular hali jamiyatimizda nima yutuqlari, hali qiladigan ishlari ko'p yigitlarimiz. Bularni o'sha har doimgi biz ko'pincha mana shu so'zlarni, jumlalarni takror etamiz. Bularni shijoati, g'ururlari deb bekorga emas, chunki o'zbek yigitlari o'sha g'ururga, o'zini erligiga, o'zini ishonchiga, o'zini o'zligiga nima desam ekan berilgan yigitlarimiz. Doimo mana shu ko'rsatuv orqali yigitlarimiz hozir o'zlarini ko'rsatishyapti. O'ylaymanki, hali hayotda ular bundan-da chiroyli ishlarni, bundan-da chiroyli amallarni bajarishadi. Qolgan hakamlarimiz ham hozir baholash uchun tayyor turibdi. Hurmatli boshlovchi, konvertimiz ham tayyor, eslatib qo'yaylik. Elbek aka, qaysi ishtirokchimizni bajargan shartlaridan ko'nglingiz to'ldi? Avvalambor, shartlar juda ham to'g'ri tanlangan. Inson yigit kishini hayotida uchraydigan, shu vaziyatga tayyor turadigan shart. Ben doğrusu Oybek'ten cüda ümidim kattaydı, otunla tiz vakti derdi. Sen yürüptü bunları. Koşak ettim. Ha. Kogan yigitlerim hamasi umman sıkıdıldan hareket kılıçtı. Elektrikimizem, Abdulazizem, Abut Hoca'ya. Lekin ben şu Abut Hoca'ya bir iş gittim. Ben medisinadan haberim yok iken, qandoq paxtani spirt botirib yorilgan joyda bog'lash kerakligini to'g'risi men bilmasdim. Men periksda bog'lanadi, periksda obrabotka qilinadi, ya'ni periksda tozalanadi deb o'ylagandim, lekin Abdulaziz tibbiyot qisqichamizda o'sha materiali yetishmaganligi sababli spirtda o'sha ishni bajarishga majbur bo'ldim to'g'risi. Muhimi vaziyatdan to'g'ri foydalandilar, to'g'ri chiqib ketdilar. Nazira opa, sizning fikrlaringiz bajarilgan shartlar bo'yicha bizani loyihamiz har bir ishtirokchi uchun maktab vazifasini o'tayotgani ayniqsa ahamiyatli. Buni Abdulaziz misollarida ham, ishtiroklarida ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni aytmoqchimanki, Abdulaziz amin bo'ldilarki, hattoki shunaqa sohalar bor, unda soniyalar ham juda katta ahamiyatga ega ekanligini bilib oldilar, lekin juda ham chiroyli ishtirok etishdi yigitlarimiz. Kamchiliklar ham bo'lib o'tdi va hozir ham hakamlar hayati buni birma-bir aytib o'tdilar va Nilufarxonda ham bir fikr bor edi. Qarang, elektrik sharti bo'yicha menda bir qiziqish uyg'ondida. Bu shartni bajarayotgan paytda
iştirakçımız svet uchuvchini o'chirmadi da shu qiziqarli bo'ldi menga. Lekin aslida o'chirish kerak edi. O'chirish kerak edi aslida. Tok urib bo'lmaydi. Shunaqa holat ham bo'lish kerak edi, lekin juda ham katta xatoga yo'l qo'ydilar deb aytmoqchilar. Hayoti uchun xavfli bo'lgan xatoga yo'l qo'yilgan. Siz o'zingiz aytib o'tdingiz. Shu narsani bilarmikanlar, bilmasmikanlar, shuni sinash maqsadida biz o'chirmagan edik uni va ko'rsatuvimizda Polekanlar juda ham kuzatuvchan ekanlar, bilib qoldi. Keyingi safar uyda bu ishni qilayotganingizda ehtiyot bo'lishingizni so'rayman. Rahmat katta opajon. Chunki hozir sizni minglab, millionlab tomoshabinlar tomosha qilishdi-da, ularda xayol tug'ilgan bo'lishi mumkin. Hozir biz elektrni o'sha asosiy qismidan o'chirmasdan turib, bemalol atyorka bilan sozlab tashlashimiz mumkin degan. O'shaning uchun Nilfarxon oldini olib, sizga aytib qo'ydilar. Çünkü ben uyumda svet köp o'chgan, bu narsani men o'zim ham qilganman. Birinchi borib uchuvchida o'chirardim, ne? Said Ahmad nomerlarini yozib olaman. Svet köp o'chadi, yonadi. Hamma ishtirokchilarimiz juda ham chiroyli ishtirok etishdi, lekin bu yerda sutkashlikka ham yo'l qo'yishdi. Buni Oybek misolda ko'rishimiz mumkin. Oybek o'zlari ham payqagan bo'lsalar kerak, juda ham energiyani behudaga sarfladilar. O'zi aslida o'tda juda qiyin ishni o'zi yo'q edi. Oybek, ko'pchilik hakamlar hay'ati aynan sizni qilgan ishingizni past baholashmoqda. Fikrlaringiz? Endi to'g'ri aytishdi, ayb o'zimda bo'ldi. Abdulaziz, bu sonimizni kim tark etadi deb o'ylaysiz va bajargan shartingizdan o'zingizni qo'yingiz to'ldimi? Avvalambor men o'zimni shartim bo'yicha aytadigan bo'lsam, u o'tuvchiliklarga juda ham qoyil qoldim. Sababi hozir shlangani olib, yoyib bir pasda yig'ib tashlayman deb o'yladim. Olganimda o'sha olganimdan keyin, lekin uni yoyganimdan keyin u o'ralib ketishini men xayolimga kelgani yo'q edi umuman. Keyinchalik, ya'ni nima ism boylagandek boylashni boshladim. Umuman o'xshamadi u narsa, keyin yerga qo'yib to'g'rilashni nima qildim. Faqat shu o'ralib ketganini inobatga olasizlar. Kelgan shartli bo'yicha do'stlar, menimcha shu ko'rdik hozir o'tin yig'ish sharti menimcha tark etishlari aniq bo'lib turibdi. Ta'min bilmayman, meni fikrim. O'tgan mavsumlarimizda xuddi shunaqa ishonch bilan mana bu inson tark etadi deb turib, o'zlari ketib qoldi. Sonimizni tark etgan ishtirokchilarimiz ko'p bo'lgan. Abdulaziz, shuning uchun sizga hali berib sabr qilib turasiz, chunki konvertda kimni ismi yozilganini biz bilmaymiz. Obidxo'ja, shartli bo'yicha fikrlaringiz? Shartli har doimgidek juda ham qizg'in va surprizlarga boy bo'ldi. Bilmagan narsalarimiz o'rganyapmiz, bilgan narsalarimizni yana bir marta amaliy sinayapmiz. Lekin endi kim tark etishini xudo xohlasa hakamlarimizni o'zlari hal qilishadi. Hammasi endi bu yog'i omadga bog'liq. Xo'p, Said Ahmad, siz ham bu sonimizni tark etishingiz mumkin, yana bilmadim, chunki hakamlarimiz sizga ham past baho berishdi va qilgan ishlaringizda xatoliklar topishdi. Endi nima deymiz, hayotda o'ylamagan narsalar bo'ladi. Men hayotda lekin mana shu to'pga qarab madr qilaman deb o'ylamagan edim, chunki mana o'yitishadi o'zi o'ylamagan narsa bo'ladi. Men misol uchun Michael Jacksonni urvinini o'ylamaymanda. Xudo xolasi nasib qilsa, lekin yetishamiz inshaalloh. Xo'p, o'zi ko'rsatuvga qanaqa shartlarni bajaraman, shu shartlar menga tushadi deb kelganingiz? Ovqat, ashulaytish, shunaqa deb bo'ladi. Xo'p, kulminatsiyaga yetib keldik aziz do'stlar. Bizda konvert qabul qilib olish jarayoni va buni diqqat bilan ishtirokchilarimiz kuzatishadi. Tayyormi? Uzoq rangli lekin aslida ishtirokchilarimiz uchun qora konvertni ochdi. Juda ham hayajonli daqiqalar men uchun ham, ishtirokchilar uchun ham. Chunki hozir bir kishi tark etadi ko'rsatuvimizni va bu sonimizni. Bu ishtirokchi Mendirma reality showsi 4-chi mavsum 2-chi sonimizni tark etuvchi ishtirokchi bu Said Ahmad Umarov emas, Oybek Ahmedov tark etadi. Oybek, adolatli bo'ldimi bu shartdan chiqib ketishingiz, ko'rsatuvni tark etishingiz? Menimcha adolatli bo'ldi, chunki ayb o'zimda bo'ldi oxiridan. Oson ochdi o'ylab,
Şunun için harap. Bunda ayıbdar hiç kanaka hakemler kanaymaz. Yo yo, ayıb özümde ben tam olamam. Koyun, kursumuz hakkında fikirleriniz bolsa merhamet. Avvalo barcha ishtirokchilarga omad tilayman. Hakamlarga ham va sizga ham ijodingizga omad. Xudo xolisi zo'r bo'ladi. Rahmat. Rahmat sizga ham ishtirok uchun kattakon rahmat. Mendir Reality Show'sida top 4 talikka kirganingiz bilan sizni tabriklaymiz va biz sizni kelajakda omad tilagan holda studiyamizdan kuzatib qolamiz. Aynan shu vaqtda Yoshlar telekanalida Mendirma Reality Show'si 3-chi sonimizni albatta tomosha qiling. Bundan ham qiziqarli shartlar va bundan da qiyin shartlar ishtirokchilarimizni va bizni kutmoqda. O'zingizni ehtiyot qiling, ko'rishguncha aziz do'stlar.